2015-yil Cobalt naqd puliga 5950, 1750 puli bor odamga mana sizlarga tayyor banki ham bor ekan. 3,5 milliondan chiqqan ekan, 3,5 milliondan pastlab ketadi ekan. 48 oyga bank olingan mashina ekan. Agar 1750 dollar pullari bo'lsa, nimalarini bankni to'lab ketishgan sotaveramiz deyishyapti. Ko'ringlar, mana сразу sizlar uchun, qadrdonlar, layk bosishlaring uchun bir dona layk onasini emsin, bir dona подписка nima u? Ey, жалко narsa emasku. Bir pulli narsa bo'lsa ekan sota oladi shu narsani. Shu uchun emas, сразу boshida ma'lumotlarni beryapman. Xo'p, to'rtta yumshoq baloni bor, 2015-yil, 30-40% et betlarda краска si bor. Pozitsiyasi ham juda простой emas ekan, haqiqiy 3 pozitsiya ekan. ABS, konditsionerli, регулировка lik, signal обогрев lari bo'ladi bunda. 367 ming пробег da. Buni masxaravozi nomini nima deyiladi? Birgalar bir kommentariyaga yozib ketinglarchi. Buni tanidim, Batmanligini, buni nima deyiladi? Xo'p, kelasiz, ko'rasiz, ma'qul kelgan bo'lsa, qadrdonlar, olib ketslaring bo'ladi. Bu metan gazli ya bu? Propandami? 48 taliyalik tabletkadanmi yo kolbasadanmi? Bitta ochinchi ko'rsatamiz. Xo'p, qadrdonlar, menimcha yomon narsa emas. 1750 dollar pullayim bo'lsa, beslaring bankini o'zlaring yopib ketishga, davom etishga ham berishaveradi. Agar naqd pulga olamiz desalaring, mashinani 48 tali tabletka balonlari ham bor ekan. Mol ham tortgan ekan ey bu. Mashina xudo xohlasa oldi orqalari butun лонжерон lari joyida ekan. O'sitirlar almashgan ekan oldi sutirlar. Bitta oshin kapotni ko'rsatib yuboraylik yana. 367 ming yurgan, 5950 ga naqdga beraman deyishyapti. O'sha naqd ichida banklarni yopib beraman deyishyapti. Faqat olgan odam оформление qilib olish kerak unaqangi holatda bo'lsa. Agar bankini to'lab ketaman desalar, bankni to'lab ketishga 1750 ga beramiz. O'sha oddiy доверенность olib beramiz, oddiy доверенность ni to'lab yursalar bo'laveradi deyishyapti. Xo'p, mashina ABSli, konditsionerli, kelasiz, ko'rasiz, akkumulyatorlari bor. Ha, buni поколение propan gazi bor. Turgan adresari Qo'qon bo'ydasida turibdi. Egalar raqamini pastga описание ga yozib qo'yaman. Qadrdonlar, shunaqangi mashinalar bo'lsa, olib kelslaring, xudo xohlasa sotishga yordam beramiz. Bosinglar bo'lmasam bir dona layk.